Yangi asr. Yangi asr mahalla fuqarolar yig'ini. Farg'ona viloyat hokimligi hamda Ruxsor telekanali bilan hamkorlikda 2022-yilning 15-mart sanasidan boshlab ochiq oydin tok shousi o'z faoliyatini boshladi. Unda aholini qiynayotgan muammolar, fuqarolar murojaati bilan to'g'ridan-to'g'ri efir orqali sektor rahbarlari va mutasaddilarga yuzlanadilar va studiyaning o'zida mas'ullar vakolatidan kelib chiqib, muammolar yechimi bo'yicha va'dalarni beradilar. Bevosita yozib oladi, fuqaroning arizalari qaytadan ko'rib chiqiladi, nima sababdan rad bo'lgani to'g'risida aniq ma'lumot beriladi. Ochiq oydin tok shousining ilk ishtirokchilari Farg'ona shahar mutasaddilari bo'ldi. Shouda bir nechta manzillar tanqid ostiga olinib, mas'ullarga ko'rsatildi. Masalan, shaharning Qirg'ili mavzesidagi savdo manzilida savdogarlar chorshanba va shanba kunlari savdo qilayotganliklari, mana shu kunlar uchun patta pullari berilayotgan bo'lsa-da, sharoit yaratib berilmayotgani, manzil changligi sabab oziq-ovqatlar yaroqsizlanayotgani, asfalt qilinsa, tartibga keltirilsa, manzil obod bo'lsa, muammolar yechim topishi haqidagi lavha tokshu orqali mas'ullarga ko'rsatildi. Ko'ngilsiz voqealar kelib chiqishi tabiiy albatta. Biroz vaqt o'tib Farg'ona shahar hokimi va sektor rahbari bozorga kelib, tartibsizlik va muammolarga o'zlari guvoh bo'ldilar. Manzilning ayrim qismlari asfaltlashtirildi. Sotuvchilar rastalari har birlariga alohida bo'lib berildi va shunga yarasha patta pullar olinyapti. Mana asfaltlarni qilib asa chiroyli qilib qo'ydi. Hamma yo'g'imiz sharoitlar esa yaxshi. Qachon qancha bo'ldi asfalt qilishganiga? Asfalt qilishganiga o'sha bir oydan o'tdi. O'sha qirosa qishda loygarchilikda qilishgan asfalt. Ammo hammasi tartibga tushdi degani emas. Yo'lovchilar va haydovchilar chorshanba va shanba kunlari bu yerda o'tishlari uchun qiyinchiliklarga duch kelyaptilar. Hududdagi tadbirkorlar o'ziga belgilab berilgan manzildan ancha tashqariga chiqib ketgani, ishonchini suiiste'mol qilayotganligi aniqlandi. Shahar hokimi ularni tartibga keltirish uchun mas'ullarga 3 kun muddat berdi va mana shu muddatda manzil tartibga keltirilishi kerak. Ruxsor telekanalida bevosita tasvirga olganimizdan keyin, ha, bozor deyarli tartibga kelgan. Siz o'sha o'tgan yili haligini nima qilganingizni o'zingiz ko'rdingiz mana. O'zgarish katta. Siz aytgansiz mana qanaqa bir haligi ovqatlar pishirilardi, u qilinardi. Xuddi sizni ham vazningiz katta bu yerda. Bizga dars bo'ldi o'sha narsa. Mana birontasi qolmadi. Mana bitta stolov bo'yatdi, chiroylik bitta stolov bo'yatdi. Odamlarga ham yegulik ham bor. I bemalol savdosini qilib ketadigan joy bu. Hokim topshiriq bergan vazifalar bo'yicha qachon o'z nihoyasiga yetadi? O'sha hozir mayorlarga topshiriq berildi. Mana 10 kunning ichida hammasini olasan. Yaniki bozorgacha shu ko'chani tozalab berasan degan hamma shahar xizmatlariga topshiriq berdi. Bu yerdagi pastagi pastagini hozir biz nima qildik? Uni biz stajga qilib nima qilamiz? Mana uni ichlarini bo'shatamiz. Bu narsalar unaqa qiyin narsalar. Taxminan qancha vaqt davomida? Bir haftaning ichida buni ichini chiroyli qilib qo'yamiz. Mana o'zi navesimiz bor. Shuni yana bo'lib joy qilib qo'yamiz. Shuni xuddi shunaqa qilib odamlar chunki hozir bilsin naves ichiga ham kirmaydi. Farg'ona shahar hokimining so'zlariga qaraganda buyum bozori yangi loyiha asosida ta'mirlanadi. Yo'lovchilar va haydovchilar uchun maxsus yo'laklar quriladi. Sotuvchilar uchun savdo rastalari o'rnatiladi. Temir bozori tartibga keltirilib, har bir tadbirkor o'ziga belgilangan manzillarda xizmat ko'rsatadi va avtomobillarning harakatiga xalaqit bermaydi. Demak, Ruxsor telekanalining ochiq oydin tok shousi o'z natijasini ko'rsatdi. Bu yerda bandlik markazi deb yozib qo'yibdi. Hech qanaqa bizga foydasi yo'q aka. Uni sizlarda qanaqadir himoya qilmaydimi? Masalan, himoya qiladi. Bilgani bilan ishxonani umuman bizga foydasi yo'q. Tokshouda Farg'ona shahar vaqtincha bir martalik ish bilan ta'minlash byurosi tashkil etilganligiga bir necha yil bo'lgan bo'lsa-da, biror marta ish izlab chiqqanlarga xizmat ko'rsatmagan, fuqarolarning huquqlari himoya qilinmayotganligi haqidagi lavha ham efirga uzatilgan edi. Farg'ona shahar mutasaddilari manzilga kelib, byuro doimiy faoliyat olib borishi, bir martalik ish izlaganlarning huquqlarini himoya qilish qolaversa, ularning salomatligini nazorat qilish uchun alohida mas'ullar ajratdilar. Ish izlagan fuqarolar bu yerda endilikda salomatliklarini ko'rikdan o'tkazib, ishchi kerak bo'lgan korxona va tashkilotlarning talabidan kelib chiqib, kunlik faoliyat olib borishlari mumkin. Ko'ryapsiz, hozir byuroning eshiklari ham ochilgan bu yerda. O'sha kecha bir eshiklar bugun ochilgan. Byuroda hozirda 3ta doimiy vakilimiz o'tiribdi. Ular doimiy tarzda o'sha mardikorlarimiz bilan gaplashib, fuqarolarimiz bilan gaplashib, ro'yxatga oladi, qanaqa muammolari bor, o'sha muammolarni yechishga harakat qiladi. Muammolarni yechilmagan taqdirda bizga murojaat qiladi yoki hokimiyatga murojaat qilgan holda ushbu haligi xalqimizni fikrini tinglashga, shuningdek ularda masalalarni hal qilishga harakat qilishyapti. Shuningdek, bizda o'sha vakillardan tashqari
kunlik mehnat markazimizda vakillardan tashqari. Hozir yana bitta alohida xonaga hokim yordamchisini ham ishga joylashtirdik. Shu yerda doimiy tarzda hokim yordamchisi o'tiradi. Ular ham mana shu fuqarolar bilan ishlashga harakat qiladi. Bundan tashqari nozir ham shu yerga keldi. Bularda haq huquqini himoya qilish uchun qanday masala bo'lsa, bizdikilar ham qo'ldan kelgancha yordam berishadi. Doimiy ravishda mana shu yerda bo'lishadimi? Hattoki yakshanba kunlari ham? Doimiy ravishda shu yerda bo'lishadi. Agarda ishchilarda tibbiy ko'rik vaqtida qandaydir kasallanishlar, og'ir jarrohlik amaliyotiga muhtojlik sezilsa, sog'liqni saqlash bo'limi tomonidan bepul davolanishlari, oziq-ovqatlar bilan ta'minlanadilar. Endi batta agar kasallik aniqlanadigan bo'lsa, operatsiya qilinadigan bo'lsa, agar shahar tibbiyot birlashmasini urvinida bitadigan operatsiyalar bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqangi bir so'm pulsiz bepul operatsiya o'tkazib beriladi. Agar viloyatda yoki respublikada qilinadigan operatsiyalar bo'lsa yoki qaysidir xususiy klinikada qilinadigan operatsiyalar bo'ladigan bo'lsa, mana 4 sektorda rahbari hurmatli hokimimiz turibdi. Bular o'sha mablag'ni summasini aniqlab turib, shu bo'yicha o'sha tibbiyot muassasasiga pulini o'tkazib beradi. Subsidiya asosida yordam berishadi. Albatta. Qanaqa sharoitlar yaratib berishadi? Endi aytayapti, bular ertaga biz oziq-ovqatimiz nima bo'ladi, shifoxonada yotadigan bo'lsak, degan gapni aytishyapti. Bular shifoxonaga yotgandan keyin shaharda aholisi bular oziq-ovqati ham bepul, dori-darmoni bepul, qilinadigan operatsiyasi ham bepul qilib o'tkazib beramiz. Bu tibbiy ko'rikda maqsadi shu o'zi. Shuning uchun tashkil qilingan. Bularni bilamiz biz, hali bularda pul topishi, kunlik pulga hali yashashini biz juda ham yaxshi bilamiz. Shuning uchun batta tibbiy ko'rik tashkil qilinib, aniqlangan kasalliklar bo'yicha biz shu bepul operatsiyalarni o'tkazib berishga hali demak, bu yerdagi o'sha ko'rikdan o'tgan, tibbiy ko'rikdan o'tgan fuqarolar chiqimdor bo'lmaydi. Chiqimdor bo'lmaydi. Bir martalik ish izlagan fuqarolarning murojaatlari yechim topishida Ruxsor telekanalini o'rni beqiyos ekanligi, ularning huquqlari himoya qilinishida Farg'ona shahar hokimining o'rni bor ekanligidan fuqarolar xursand. Albatta xursandmiz, juda ham minnatdormiz sizlarni ish faoliyatlaringa, boshqa anaqalaringa har doim omad tilaymiz. Rahmat sizlar shunchalik ko'rsatuv olib borganlaring uchun, chunki mana shu anaqa tadbir o'tyapti. Masalan, hokim keldi, mana ish anaqa doktor anaqalari keldi. Avvalo Ruxsor televideniyasiga men minnatdorchilik bildirmoqchiman. Endi o'sha kuni nima qilingandan keyin mana shu ish bo'ldi, sizlarga katta rahmat. Shunchalik yordam beryapsizlar. Albatta xursandmiz. Bizni ancha qo'llab-quvvatlagan uchun ishlarimiz hal bo'ldi bizni. Hamma ishlarimiz o'qishga. Mana yolg'iz onaman. Sizni kontraktga bepul byudjetimizdan to'lab beramiz dedi. Yordam berishar ekan. Ha, yordam berar ekan. Eng asosiysi sizlarni dardlaringni eshitadigan byuro ochildi. To'g'ri, albatta xursandmiz sizlardan. Shuningdek, tokshou orqali efirga uzatilgan yana bir nechta manzillar ham o'rganiladi. Muammolarning hammasi yechim topishiga Farg'ona shahar hokimi va sektor rahbarlari va'da berdilar. Bu haqda esa kelgusi dasturlarimiz orqali xabar beramiz. Ravshan aka Umrzaqov Quva tumanidan Qalamposta mahalla fuqarolar yig'ini fuqarosi. Kechagina hayotidagi bilmay qilgan xatosi uchun jazosini o'tayotgan Mirishkor dehqon bugun oila davrasida bahorgi ishlarga kirishdi. Shu uyda katta bo'lib, 4 aka-ukalar katta bo'lib, ota joyimiz shu uyda dehqonchilik bilan shug'ullanganmiz. Tirikchiligimiz shundan. Allohga shukr, mana yana nasib qilib turibdi. Shu prezidentimiz mana af qilib chiqardilar. Bu kunlarni qancha kutdik. Prezident farmoni bilan af etilganligi Ravshan aka uchun yaxshi bir imkoniyat bo'lgani rost. Bu imkoniyatni esa mehnatim bilan oqlayman, deydi u. Odam endi adashar ekan bir marta, qaytib endi unaqa jinoyatlar ish qilmasdan yaxshi yurib, 3 farzandim bor. Farzandlarimni tarbiyalab, o'zimni hissamni qo'shaman. Ravshan aka kimningdir inisi, akasi, otasi. Ushbu kunlarni ozmuncha kutdimi ular? Xalqimizning azaliy qadriyatiga aylangan Navro'z bayrami esa oilaning quvonchini qaytardi. 91 yoshda onam borlar. Prezidentimizga rahmat avvalo. Shunchalik bizni kechirib, jinoyatlarimiz ortda qoldi, rahmat.
Bugün xonadon, qavmi qarindoshlar, yaqinlar mahalla ko'y bilan gavjum. Haqiqiy bayramga aylangan. Mehmonlarning keti uzilmaydi. Shu qatorda Quva tuman hokimligi ishchi guruhi a'zolari ham Ravshan aka xonadonida bo'lishdi. Uning oilaviy sharoiti bilan tanishdilar. Shifokorlar tibbiy ko'rikdan o'tkazishdi. O'z o'rnida tuman hokimligi huzuridagi ko'nikma markaz tomonidan bir martalik moddiy yordam berildi. Eng asosiysi xonadonda katta shodiyona, barchaning yuzida tabassum, ko'tarinki kayfiyat. Tilaklar, niyatlar ulug'. Bunda e'tibordan ruh Ravshan Ravshan aka tadbirkorlik bilan shug'ullanib, yurt ravnaqi yo'lida xizmat qilishga shay. Bugun Farg'ona viloyatidagi teatrlarda bir nechta asarlar yoritilmoqda. Ammo bu yerda biz tomoshabinlarni juda kam ko'ryapmiz. Nima sababdan bu yerga tomoshabinlar kirmayapti? O'zi umuman tomoshabin qanday asarlarni xohlaydi? Bu borada biz aholi fikrini bilamiz. Tez-tez olib kirib turaman, chunki nima deydi bolalar xursand bo'lishadi. Ular nimanidir endi o'rgana boshlayapti. Bolalarga tarbiyaviy jihatlari ko'proq bo'ladigan, ko'proq tarixiy nima bo'lsa, bolalar hali endi yosh-ku. Ular kichkinaligidan o'rganib, bilib ko'rib boradi va ko'rgan narsasi tezda esda qoladi deb o'ylayman. Yaxshiliklarda, yaxshiliklar yoritilib tursa, yoshlarga o'rnak bo'ladigan narsalarda shu. Zaman qahramonlari, shunga o'xshagan narsalarni yoritsa yaxshi bo'lardi. Nimaga endi hozir yoshlarimiz spektakllarga kirmayapti deb o'ylaysiz? Nima kirmayapti ekan? Vaqtlari yo'qmi ekan qizlarimiz? Vaqti ham yo'q bo'lsa kerak-da. Bizlar spektakllarga kirardik, chunki ashinga havas qilardik, yaxshi ko'rardik, xursand bo'lib ko'rib ketardik. Ayniqsa hali soyib xo'jalarni ko'rardik, yaxshi ko'rardik endi. Hammamiz oilaviy bola chaqa xo'jayini bilan birga borib ko'rardik. Hayotiy, ko'ngilochar, odamning kayfiyatini ko'taradigan nimalar sahnalar bo'lsa, odam baqa kelsa kayfiyatini ko'tarib, yozilib ketadigan davga hamma hayotidan kelib chiqqan nimada bo'lishi. Ash mediklarni nimasiga moslab, ash nimalarni ko'rsatishlarini xohlaymiz. O'zim ham medik bo'lganman, 40 yil ishlaganman. Ash Oybekda roddomda ishlaganman mana. Nima sababdan bugun mana shu yoshlarimiz spektakllarga kirishmayapti? Nima deb o'ylaysiz sababini? Sababi ko'proq ular telefondan bo'shashmayapti. Telefon, faqat telefon. Motivatsiya qilib javob qilish kerak-da. Javob qilsangiz keyin yoshlar keladi. Unga cho'kmasa yoshlar mashinani qilib og'da-bog'da yurishadi. O'sha javob qiladigan narsalar qo'yib bersa, menimcha yoshlar hammasi to'planib ko'rishib, ko'proq shu tarbiya bo'yicha nima qilsa, shu yoshlarimiz menimcha ko'proq qiziqishib nima qilishadi, shu. Ammo teatr ijodkorlari doimiy harakatda ekanini aytadilar. Masalan, Farg'ona viloyat musiqali drama teatri ijodkorlari yil davomida 4 ta bir-birini takrorlamaydigan spektakllarni sahnalashtirardilar. Bitta asar davlat buyurtmasi asosida, qolganlari esa ijodiy jamoaning tashabbusi bilan sahnalashtirilishi kerak. Bu uchun esa boshqa viloyatlardan rejissyorlar jalb etiladi. Berdaq nomidagi Qoraqalpoq teatrining rejissyori tashrif buyurib, mana shu Jamila spektaklini sahnalashtiradi. 4-chi kvartalda Samarqand musiqali drama teatrining rejissori Shuhrat Sanaqulov tashrif buyurib, kim to'g'ri spektaklni sahnalashtiriladi. Ya'ni bir yil davomida sahnalashtirilgan spektakllar bitta odam emas, bir nechta rejissyorlar tomonidan sahnalashtiriladi. Bu ham bo'lsa ijodiy muhitda tajriba almashuv vazifasini o'taydi. Ayrim tomoshabinlarning so'zlariga qaraganda, teatr shahar markazida joylashishi kerak. Shundagina ixlosmandlar yaqin manzilga tomoshaga boradilar. Teatr rahbari esa tomoshabinlarga yanada qulaylik yaratish maqsadida Ahmad Farg'oniy ko'chasidagi teatr binosi qayta ta'mirlanayotgani, tez kunda qurib bitkazilishini aytadi. Ta'mirlash ishlari oxiriga yetib qoldi. Oxirgi bosqichda bo'lyapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Shu bilan birgalikda endi sahna chiroqlari va ovoz kuchaytirgichlar o'rnatilsa, shu tariqa o'z joyimizga qaytamiz. Agarda tomoshabinlar talabi asarlarni ko'rish uchun ortib boradigan bo'lsa, haftada 3 marotaba spektakl sahnalarda qo'yilishi mumkin. Hattoki sayyor spektakllar ham rejalashtirilgan. O'zimizni viloyatimizda sahnalashtirgan spektaklimizni nafaqat viloyatimizdagi tomoshabinlarga, balki boshqa viloyatdagi tomoshabinlarga ham namoyish etish imkoniyati va ularni mana shunaqangi spektakllarni tanishtirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bolalar uchun doimiy xizmat ko'rsatuvchi viloyat qo'g'irchoq teatri ijodkorlari ham yangi asarlarga qo'l urganlar va tayyorgarlik ishlari avjida. Ayni kunlarda buyuk alloma Ahmad Farg'oniy hayotini aks ettirgan Samolarda uchgan alloma asari sahnalashtirilmoqda. Hammasi ma'qul kelyapti. Shu ba'zi bir spektakllarimizda tomoshabin bilan uzviy nima muloqotlari bor. Bu Samolar uchun alloma spektaklimizda unaqa muloqot yo'q, lekin hamma narsa tushunarlik.
voqealar tushunarli tarzda namoyon bo'ladi. Qo'g'irchoq teatr jamoasi ham yil davomida 4 spektaklni sahnalashtirish rejalashtirilgan. Spektakllarda asosan mahalliy va xorij mualliflarining asarlari yoritiladi. Ijodiy jamoa bir yilda 25 mingdan ziyod yosh tomoshabinlarga xizmat ko'rsatishga tayyor. Qolaversa, sayyor spektakllar, gastrol va tajriba almashishlar ham ularning rejasida bor. Aprel oyida Tojikiston Respublikasi Davlat Qo'g'irchoq teatri Farg'ona viloyatiga o'zining gastroli bilan kutilmoqda. Buyam bizni quvontiradi. Mana shu joriy yilimizda o'zimiz respublikamizda iyun oyida Respublika Qo'g'irchoq teatrlarini festivali rejalashtirilgan. Bunga alohida bir asarga tayyorgarlik ko'ryapmiz hozir. Xullas, ijodkorlar turli spektakllarni taqdim etishga shaylar. Qo'g'irchoq teatr ijodkorlari har kuni turli asarlarni bolajonlarga taqdim etsalar, musiqali drama teatri esa haftada 3 kun turli qahramonlarni jonlantiradilar. Chipta narxi ham qimmat emas. Shu sababli farzandingiz yoki o'zingiz teatrga tushing, asarlarni jonli tarzda tomosha qiling. Farg'ona shahrida 70 ta mahalla fuqarolar yig'inlari mavjud. Ularga 9 ta sanitar servis korxonalari tomonidan xizmat ko'rsatiladi. 56 ta chiqindilarni vaqtincha yig'ish maydonlarida, aholi xonadonlaridan chiqayotgan chiqindilar saqlanadi hamda ular tonggi soat 7:00 ga qadar shahar hududidan olib chiqib ketilishi kerak. Biz Qirguli mavzesidagi mavjud mahalla fuqarolar yig'inlari hududida joylashgan chiqindilarni vaqtincha yig'ish maydonlaridamiz. Kunduz soat 12 ga yaqinlashib qolgan, ammo chiqindilar hali joyidan qimirlamagan. Aholi ning ta'kidlashchi ular kechga qadar yig'ib ketlar ekan. Bizda mana ahvolni ko'ryapsiz, ham yo'q. Shamol bo'lsa, boshqa bo'lsa tamom. Mana hid qushi mana yaqinda, mana hid bo'ladi mana yaqinda chiqadi. Shamol, bo'ron, yomg'ir chaqindan keyin hid bo'ladi. Biz derazadan chiqa olmaymiz, iloji yo'q. Yeshiklar bekitib yotamiz. Mana bu gulni bu joyga qo'yilganiga necha kun bo'lgan bilmadik-ku, lekin ko'rinishidan yaqin orada qo'yilgan chiqindiga o'xshamaydi. Mana shu joyni o'zida non qoldiqlari, bakalashkalar, shisha idishlar, qurilish mollari umuman hamma narsani uchratish mumkin. Achinarlisi esa ular bir-biriga aralash holda tashlayveriladi. Biz sanitar servis korxonalari imkoniyatlarini inobatga olib, shahar markazidan biroz chetroq hududlarga kelgunga qadar xizmat ko'rsatuvchilar ushlanib qolgandir, balki texnikalarda kutilmagan nosozliklar bo'lgandir deya shahar markaziga tomon yo'l oldik. Ammo afsus, bu yerda ham yana o'sha muammo. Kun tikkaga kelganda chiqindilarni xotirjam yig'ish holatiga duch kelmoqdamiz. Biz ko'rdik joylarda non ham, ovqat qoldiqlari ham boshqa chiqindilar ham bir-biriga qorishib yotibdi-da. Hozir endi o'shanga harakat bo'layapti. Hozir hokimiyatdan topshiriq bo'ldi. Biz uzi bunaqa konteynerlarni yangilashni boshladik. Hozir 3 tadan qo'y desam, 3 xil kraska qilib qo'yamiz shular. Bormi? Siz faoliyat olib borayotgan MCJda shunaqa imkoniyat, 3 tadan qo'yish imkoniyati? Yo'q, hozir yo'q. Navruz. Qancha iste'molchingiz bor? 20 mingta. 20 mingta. Demak, sizda hali 3 tadan alohida idishlari qo'yilmagan, shunaqa? Qo'yilmagan. Hammasi bitta idish qo'yilgan, hamma chiqindi uchun. Farg'ona shahridagi Nodira begim nomli mahalla fuqarolar yig'ini hudud asosan ko'p qavatli uylardan iborat. Mahalla idorasining shundoqina yonginasida chiqindilardan vaqtincha yig'ish maydonchasi bor. Tush bo'libdi hamki o'zidan badboy iz taratgan chiqindilar olib ketilmagan. Mahalla raisi holatni quyidagicha izohlamoqda. Ertablan odamlar 6-7 gacha to'kib ketgandan keyin ular uje kechqurun bo'lgandan keyin ertablan kelib axlatini olish kerakda bular. Kechqurun qorong'ida chiqmasligi mumkin. Ertama ishga ketayotganda yoki sahar kechasi tashlaydi odamlar. Masala menda shu endi aholiga men ham tushuntirishlar o'baryapman. Keyin erta bilan kelmaydi-da shu haligi keyingi grafiki bo'yicha shu soat 11, 12 ga qolmasdan olib ketishadi. Farg'ona viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi Farg'ona shahar bo'limi hamda mahallaga xizmat ko'rsatuvchi sanitar servis korxonalari mas'ullarini manzilga chaqirdik. Aholiga tushuntirib bo'lmayapti, opa. Kunduzi mana yozib qo'yilgan, kech payt mana soat 7 dan ertalab 6 gacha yozilgan misol. To'g'risini gapiravering. Yo, 7 da keldi deganim yo'qmanmi? Siz ertaman 7 gacha bugun kelganingiz yo'q. Bugun kelmagansiz shu vaqt. Ertaman 7 gacha demen opa. Guvohi bo'layotganingizdek mahalla raisi hudud ko'rkini buzayotgan muammoni yuzaga kelishiga sanitar servis korxonalaridagi mas'uliyatsizlik sabab desa, sanitar servis korxonasi mas'ullari bu aholining e'tiborsizligi deya vaziyatdan chiqishga urinmoqda. Bizning maqsadimiz haq bilan nohaqni aniqlash emas, muammoga yechim topish bo'lgani bois Farg'ona viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi Farg'ona shahar
bo'limi mas'ullariga mikrofon tutdik. 9 ta sanitar servisda mashinalari mavjud, hammasida bor. Mana shu turgan joyimizda ham mashinalari bor. Ular kunutun ishlashyapti. Endi holat bo'yicha hozir biz gaplashib olamiz ular bilan. Şu holat bo'yicha mana hozir ogohlantirib jarimalar ham qo'llaymiz. Amaldagi me'yorlarga muvofiq chiqindilarni vaqtincha yig'ish maydonlariga 3 ta maxsus tipdagi idishlar qo'yilishi va chiqindilar saralangan holda tashlanishi lozim. Ammo biz ko'rgan chiqindixonalarning deyarli hech birida bunday tartibli holatni uchratmadik. 3 xil tipdagi urnalarimiz chiqqan. Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 2-oktyabr 787 sonli qaroriga asosan mana shu urnalar o'rnatish kerak sanitar servis tomonidan. Endi hozir mana shu nimalik urnalarni qo'yishgan, hozirgi kunga kelib mana shu 3 xil tipdagi konteynerlar qo'yibdi, mujallayat qo'yishga. Batga 4 ta qo'yilish kerak. Konteyner 4 ta qo'yilish kerak, hozir 2 ta ko'p qo'yilgan. Nima uchun 2 tasi qayerda? İkitasını koyadı, remontta, remont kılını yaptı. Her bitti mahalleler bile gaplaşıp durup sanitar servislerine şu topşırıkları birimiz. 70'de mahalle olsa hemen çıkındı konularda şu 3 kıl tipteki konteynerlerde koyuşke silahı vada birimiz. O'rganishlarimiz davomida mahallalarda ham bo'lib, aholi xonadonlaridan chiqindilarni olib ketish bilan bog'liq holatlarga ham e'tibor qaratdik. Ko'rsatilgan xizmatlar uchun to'lovlarni o'z vaqtida amalga oshirayotgan yurtdoshlarimiz chiqindilarni olib chiqib ketishda mavjud muammolardan norozi. Har bir haftada bir marta keladi, har dushanba kuni. Faqat kechga tomon keladi. Keladi, oladi, axlatlarni irg'itib-irg'itib ketadi, nima qoplarini. Agar o'sha paytda kelmay qolsa, itlarni titib anaqa chiqib ketadi. Ko'chalarda hamma yo'qlarda axlatzor bo'lib ketadi, chiqib tozalab, yana qopga solib qo'yamiz, ichkariga olib kirib qo'yamiz. Keyingi dushanbagacha kutamiz. To'planib ketadi. Mana hozir menikida ham o'tgan hafta kelmaganligi uchun 4 ta qopda turibdi. 2 marta kelsin axlat mashina, 1 marta bu past mahallaga kelsin, 1 marta uni tepadagi mahallalarda olsin. Agar aqda olsa baq qolyapti, baqda olsa aq qolyapti. Aholi bilan suhbatlarda ayon bo'lmoqdaki, aksariyat mahallalardagi aholi xonadonlardan chiqindilar haftada 1 marotaba olib chiqib ketiladi. Ammo bu odamlarning haqli e'tiroziga sabab bo'layotgani ham bor gap. Belgilangan me'yorlarda esa aslida 2 marta olish kerak. 9 ta sanitar servisimiz bo'lsa, o'shalar bilan hozir shu yo'lga qo'yamizki, 2 martalik o'sha agar aholi tomonidan norozichilik boshqa bo'lsa, 2 marta haftada mashina qo'yiladi. Bu narsaga biz ishontirib aytamiz. Farg'ona shahri bo'ylab amalga oshirilgan o'rganishlarimizda oydinlashdiki, asosan ko'p qavatli uylarning atrofi, ko'zdan panaroq joylarga imi-jimida chiqindilarni tashlab ketish holatlari ham yo'q emas. Bu esa o'z navbatida yaqinlashib kelayotgan quyoshli kunlarda shahar obodligi, sanitar holati shu bilan birga ekologiyaga ham o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi. Biz yurtdoshlarimizga shaharning sarishtaligini ta'minlash, mana shu joyda yashovchilarning o'zigagina bog'liq ekanligini yana bir bor eslatgan holda ularning bergan va'dalariga vafolarini kutib qolamiz. Demakki, biz mavzuga yana qaytamiz. Joriy yilning 16-mart kuni Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda Yozyovon tumani Ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tumanning Guliston mahallasidagi choyxona xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganida, choyxona egasi 10 nafar shaxslarga tavakkalchilikka asoslangan qimor o'yini o'tkazish uchun sharoit yaratib berganligi aniqlanib, ushbu qimor o'yinidan jami 1900 AQSh dollari, 12 million 500 ming so'm pullar hamda choyxona egasidan qimor o'yiniga sharoit yaratib berganligi uchun olingan 150 ming so'm pullar, suyak oshiqlari va boshqa buyumlar daliliy ashyo tariqasida olingan. Albatta, qimor va tavakkalchilikka asoslangan o'yinlarni tashkil etish hamda o'tkazganlik uchun qonunlarimizda javobgarlikning muqarrarligi belgilab qo'yilgan. Noqonuniy qilmishlarni hech kim sezmaydi, ko'rmaydi qabilida ish ko'rib qolmoqchi bo'lgan choyxona egasiga nisbatan aynidam jinoyat ishi qo'zg'atildi. Mazkur holat yuzasidan Yozyovon tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan ushbu fuqaroga nisbatan qimorxona tashkil qilish, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278 moddasi 2 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, Jinoyat kodeksining 278 moddasi qimor va tavakkalchilikka asoslangan boshqa o'yinlarni tashkil etish hamda o'tkazishda ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etgan shaxs 7 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi.